paralel doğru çizikler. Bu paralel doğru çizikler biz quyidagi ma'lumotni bilishimiz kerak. İkita paralel doğru çizik A ve B bo'lsin, A ve B doğru çizikler paralel bo'lsin. Ularni kesuvchi bilan kessek, üçüncü doğru çizik bilan kessek, o halde 8 ta burchak hosil bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 ta burchak hosil bo'ladi. Lekin 2 xil burchak hosil bo'ladi. Mana burchaklar hammasi bir-biriga teng. Alfa, alfa, alfa. Shu 4 ta burchak bir-biriga teng. Qolgan 4 ta burchak ham bir-biriga teng. Mana masalan beta bilan belgilashimiz mumkin. Beta, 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 beta. Demek alfa bilan belgilangan burchaklar teng ve beta bilan belgilangan burchaklar ham teng. Alfa bilan beta to'g'risida nimani bilamiz? Bular qo'shni burchaklar, mana bu yerda qaraydigan bo'lsak. Alfa beta, alfa qo'shuvi beta 180 gradusga teng. Demek ikkita paralel to'g'ri chiziqni uchinchisi bilan kesganimizda 8 ta burchak hosil bo'ladi. Bunda mana bu burchaklar teng ve mana bu burchaklar ham bir-biriga teng. Bir iki xil burchakni oladigan bo'lsak, ularning yig'indisi 180 gradusga teng. Masalan, mana bu ikkitasining yig'indisi ham 180 gradus, bu ikkitasining yig'indisi, bu ikkitasining yig'indisi va alfa plus beta 180 gradus. Va mana bu yerda birinchi masalani ko'raylik. A va B paralel to'g'ri chiziqlar berilgan, ular uchinchi to'g'ri chiziqdan kesilgan. Mana bu burchak 125 gradusga teng, x ni toping. Mana yuqorida aytdik, mana bu burchaklar beta, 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 hammasi bir-biriga teng. Bu yerda ham bu burchak bunga, bunga, bu burchak bunga. To'rtta da burchak bir-biriga teng. Ya'ni mana bu burchak ham 125 gradus, mana bu burchak ham 125 gradus. Demek x ham 125 gradus bo'ladi. Javob x teng 125 gradus. Masala yechildi. Javob bu burchak 125 gradusga teng. İkinci masala. A va B paralel to'g'ri chiziqlar berilgan, üçüncü doğru çizik bilan kesilgan ular. Mana bu burçak 62 gradus, x'ni toping. Ya bu burçaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Bu burçaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Mana shundan foydalanamiz. Bular ichki bir tomonlama burçaklar. İçki bir tomonlama burçaklar. Eslatib o'tamiz. İçki degani, demak parallel to'g'ri chiziqlarning orasida. İçki. Bir tomonlama degani mana kesuvchidan bir tomonda yotibdi. Demek x qo'shuv 62 gradus teng 180 gradus. X teng 180 dan 60 gradusni ayiramiz. 60 dan ayirsak 120, 118 gradus bo'ladi. Shunday qilib x 118 gradus ekan. Javob 118 gradus. Navbatdagi masalaga o'tamiz. A va B to'g'ri chiziqlar paralel. Mana bu yerda bir to'g'ri chiziq kesib o'tyapti. Yana bu yerda ikkinchi to'g'ri chiziq ham kesib o'tyapti. Yoki bular burchak hosil qilyapti. Burchak deb qarashimiz ham mumkin. Mana bu burchak 142 gradusga teng. Mana bu burchakni toping. X ni toping. Uni topamiz. Buning uchun agar bu 42 gradus, 142 gradus bo'lsa, u holda mana bu burchak ham 142 gradus bo'ladi. Chunki bular vertikal burchaklar. Bu ikkita burchak esa x bilan 142 gradus, bular ichki, ichki paralel to'g'ri chiziqlarning orasida yotibdi va bir tomonlama burchaklar hisoblanadi. Ularning yig'indisi 180 gradusga teng. Demak, x qo'shuv 142 gradus teng 180 gradusga. X teng 180 dan 142 ni ayiramiz. 140 ni ayirsak bu yerda 40 qoladi, 2 ni ayirsak 38 gradus bo'ladi. Shunday qilib x 38 gradus ekan. 38 gradusli burchak ekan. Xo'p, navbatdagi masala. Mana burchak tomonlarini ikkita paralel to'g'ri chiziq
kesib o'tyapti. Mana bu burchak 183 gradusga teng. Mana bu burchakni toping. Topamiz buni. Agar bu x bo'lsa, u holda mana bu burchak ham x bo'ladi. Endi x bilan 83 gradus ichki, ya'ni paralel to'g'richalar orasida yotibdi va bir tomonlama, ya'ni mana bu kesuvchidan bir tomonda yotibdi. Bir tomonlama burchaklar bo'lyapti. Ularning yig'indisi 180 gradusga teng. Ya'ni x qo'shuv 83 gradus teng 180 gradus. X teng 80 ni ayirsak 100, 3 ni ayirsak 97 gradus. Demek x 97 gradus ekan. Javob 97 gradus. Navbatdagi masala. Paralel to'g'ri chiziqlar, ikkita paralel to'g'ri chiziq uchinchisi bilan kesilyapti. Mana bu burchak 50 gradus. Alfa qo'shuv beta qo'shuv gamma yig'indini toping. Mana bu burchaklar yig'indisini toping. Xo'p, topamiz. Xo'p, alfani qanday topamiz? Xo'p, alfa va 50 gradus bular qo'shni burchaklar. Shu sababli qo'shni burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Yig'indisi 180 gradus bo'lsa, alfa teng, mana bu alfa qo'shuv 50 gradus teng 180 gradus. Alfa teng 130 gradus. Demak, alfani topdik. Beta to'g'risida-chi? 50 bilan beta bir-biriga teng. Mana bu 4 ta burchak bir-biriga teng. 50 bo'lsa, beta ham 50 gradusga teng. Ha, bular vertikal bo'lganligi uchun gamma ham 50 gradusga teng. Ana endi buni topishimiz mumkin. Teng bo'ladi. Alfa 130 gradusga teng. Beta 50. Gamma 50. Demak, hammasini qo'shsak 100 qo'shib 130 230 gradus bo'ladi. Javob yig'indi 230 gradusga teng. 6-chi masala. A va B paralel to'g'ri chiziqlar berilgan. Ular 3-chi to'g'ri chiziq bilan kesilyapti. Mana bu yerda vertikal chiziq o'tkazilgan. Mana bu burchak 90 gradusni tashkil qiladi, to'g'ri burchakni tashkil qiladi. Chunki kvadrat belgisi qo'yilgan, shu sababli u 90 gradus deb tushunamiz. U holda x ni toping. X noma'lum. Va biz dastlab alfani topishdan boshlaymiz. Alfa qo'shuv 2 alfa, mana bu burchak ham 90 gradus bo'ladi. Chunki qo'shni burchak 90 bo'lsa, bunisi ham 90 bo'ladi. Chunki yig'indisi 180 gradusga teng bo'lishi kerak. Demak, alfa qo'shuv 2 alfa teng 90 gradus ekan. Bu yerdan biz alfani topishimiz mumkin. 3 alfa teng 90 gradus. Alfa teng 3 ga bo'lamiz. 30 gradus ekanini topamiz. Alfani topdik. Bu holda 2 alfa 2 ko'paytiruv 30 60 gradus bo'ladi. Bu burchak va x bir-biriga teng. Chunki mana bu 4 ta burchak bir-biriga teng. Bu 60 bo'lsa, demak x ham 60 gradus bo'ladi. Javob x 60 gradusga teng.